Radiatorlar bu. Tenda ishlaydi. Tok o'kerlari, gaz o'kerlari. Endi tok deyapman, gaz o'kerlari shundan ketadi. Yani ekonom ishlaydi. Bog'lar ham bor, ножка lari. Puls degan firmaniki ekan. Bunda xarakteristikalar yana. 600 watt berib ketdi. Biroqlari sen necha watt dedi uni? 800 watt bo'lsa 1 kilowatt dedi uni, 1 kilowatt. 1 metre 52 1 kilowatt endi. Shular. Ножка lar ham bor yana. Ko'raverasizlar. Ha, bizada xudo xohlasa panelli radiatorni elektrikasini qo'yib turibmiz. Suv, keyin antifriz, yog' solib ishlataveradilar buni yana. 10 yil garantiyasi bor. 3 dona qo'yamiz. 1 metrlikdan 2 dona, 80 likdan 1 dona. Hozir yana taxlab turibmiz ochib. Azamat shu yana. 3dimi, 4dimi? Обед dan olsang deb beni. Обед bermaydi. Gamburgmi? Havo. Ichining градусник lari bor yana. 90 gradus odam. Заводской. Hamma narsasi yana. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan deydi. Puls. Bu 1 kilovattligi, 600 vattligi bor, 800 vattligi bor. 60 gradusdan deb qo'ydi, 45 60. Уже qizib boshladi, ishlab to'qadak qo'yibmiz. Yana bu yerlar qizibdi уже. Suvni yana угол krandan berib qo'yibmiz, через угол кран. Давление si ham yurib turadilar. Bunda yana взрывной bor o'zini. Расширительный bak kerakmaydi bunga. Hamma o'zi tayyor. Shunday narsadan bu yana. O'zi yonib turganini bildiradi. O'chirsa o'chadi свет. Yana o'chdi. Уже qizdi shu yerlar. Тепловизор imiz yo'q endi bizani. Bir kurtoyuz soladi. Keyinchalik olarmiz endi. Bu yoqda ikkisi bo'lib turibdi. Bunda birisi hozir. Bu yana suv yerib turibdi. Vaziyatda fabrikani yana 3 metrlikda 2 dona 1 litr oltga, yaxshisi Yana. 2 dona 1 litr oltga. Yarar. Ya. Oğlum kızdı уже. Biraz.